how are you guys? Today we have our upcoming next lesson and it's, it's going to be about IELTS speaking part 3. Xo'p, bugun siz bilan guys biz we'll IELTS speaking part bilanauchda duh keladigan muammolar va ularga yechimlarni ko'rib chiqamiz demak keling birinchi o'zimni tanishtirishdan boshlasam Xo'p, mani ismim shalifv abduqahor ieltsda shaxsiy ballim 8, 4 yildan buyon ingliz tilini dars beraman va 400 dan ortiq o'quvchilarga ta'lim berganman bugun siz bilan IELTS speaking part 3 dagi barcha muammolarni ko'rib chiqamiz Xo'p, keling darsimizni qisqacha nima haqida bo'lishini ko'rib chiqamiz demak ummiz agendamiz 5 qismdan iborat Demak, birinchi o'rinda siz bilan o'zi IELTS speaking part 3 qanaqa bo'ladi unda qanaqa savollar berilishi mumkin va vaqtlari qanaqa shu haqida gaplashamiz umumiy olganda formati. So, next thing is like we're going to talk about types of parts, ya'ni part 3 formatiyani ham turlarga bo'lar ekanmiz Xo'p, har bitta turida qanaqa muammo bo'lishi mumkin va har bitta turiga aynan qanday javob berish kerak shu haqida ham gaplashib o'tamiz So, the next thing, do's and don'ts. Do's and don'ts, to'g'ridan to'g'ri tarjima qilsangiz, qilishingiz kerak bo'lgan va qilishingiz kerak bo'lmagan ishlar haqida qisqa gaplashib o'tamiz. The intelligence matters, ya'ni aql zakovat rol o'ynaydi Aynan IELTS speaking part 3 da bizga aql zakovat dunyoqarash kerakmi yo'qmi shu haqida ham gaplashib o'tamiz. Then, and the final one, sources, ya'ni eng qiziq joyi IELTS haqiqatan ideyangizni boost qilish uchun Uh, okay, uh, let's continue. So, first, IELTS speaking part three. So, in IELTS speaking, guys, after you finish part one and part two, you have the part three section where examiner gives related topics about your part two. For example, as you see, it's your cue card after having this cue card part two session examiner gives related topics uh in a part three as you see for example our part two here is about describe a friend of your family you remember from your childhood right friendship influence of friends so usually part three continues from Four to to minutes, and there are usually from four to eight questions. ya'ni to'rttadan sakkiztaga to qadar savol berish mumkin ammo bizani hozirgi kundagi ko'pchilik zamonaviy uh, ekzamnerlar bizaga faqatgina part 2 dagi savollardan cheklanib qolmay o'zi xohlagan mavzuda yana qo'shimcha savol berishi mumkin buni sababi faqatgina bitta bo'ladi ya'ni u ekzamener sizni balingizni aniqlashga qiynalayotgan bo'ladi hamda aniqlash uh, balingizni aniq qilish hamda balingizni aniq qilish anaklaş uchun mana shu savollarni berishni boshlaydi Xo'p, Uh, then, questions, uh, for three to four, uh, sentences. Yani, part tr javoblaringiz partoga nisbatan uzunroq hamda lогичныroq bo'lishi kerak ya'ni uh, part onda siz ikki uch gapda javob bersangiz part uchda javoblaringiz asosan minimum uch to'rt hatto kerak bo'lsa besh gapdan iborat bo'lishi kerak чтобы berilgan topikni to'liq yorib yor berishingiz is uchun Now we're gonna talk about types of IELTS speaking part three. The main, uh, IELTS speaking part which we can comparing, predicting, wh questions or why questions. We also say advantages and disadvantages as well as problem and solution. Yani, bu soruların bize katman vermez. Ana contextte sorunuzu okuyan halde bir de double meanings var. Mesela, uh, comparing yani takoslo. Uh, do old and do the young people like the same hobbies? ya'ni ham uh, um, yosh katta ham yoshlar bir xil hobbi ya'ni, vaxt, uh, lihani, yani, smakališ, yani ozoru, examiner, bir xil bo'sh vaqt bo'sh vaqtda qiladigan ishlarni yaxshi ko'rishadimi ya'ni bu yerda siz vazifangiz nima qilish taqqoslash ya'ni o'zaro taqqoslash aynan examiner shu savoli berish orqali sizni aynan comparative languages qanaqa ya'ni grammatikada taqqoslay olish darajangiz qanaqa shuni tekshiradi agar siz xohlagan narsani bera olsangiz examiner sizga yaxshi ball qo'yishi aniq predicting predikting savolimizni What will be like in the future? ya'ni kelajakda maktablar qanaqa bo'ladi predicting degani bu kelajak haqida bashorat qilish bu savollar ko'pincha bashorotga asoslangan bo'ladi va ba bu yerda ea sizni kelajakga asoslangan ya'nii qanaqa ishlatishingiz mumkin going to, uh, future simple, va shunga o'xshagan kelajak zamonlarini qay qay darajada mohirona ishlatishingizni tekshirh why questions Any yani why questions nimaga savollar so for example, why do many people want to live abroad? ya'ni bu juda uh, ham oddiy ya'ni aytganda bir banalно deydigan savollar berilishi uh, mumkin ammo aynan shu savollar sizni qay darajada dunyoqarashingiz keng ekanligini va qay darajada fikrlaringizni asoslab bera olishingizni tekshirish uchun beriladi. Next one. Advantages and disadvantages. beriladibiron bir narsa tanlab olinadi va uni sizdan yaxshi va yomon tomonlari so'raladi bu yerda ham Uh, sizni diskas qilish ya'ni biron bir muammoni biron bir qanaqadir aytaylik uh, narsani ikki tomonlama qanaqa ko'ra olishingiz va buni qanday yorib bera olishingiz tekshiriladi for example what are advantages and disadvantages of advertising ya'ni reampleyreklamani yaxshi va yomon tomonlari qanaqa bu xuddi ielts essega o'xshash bo'ladi ammo faqatgina siz tushuncha ko'p bermasdan qisqa qisqa bersangiz kifoya and the final one we have is problem and solution, ya'ni muammo -mu hamda yechim sizga ba'zi birda muammolarni -mu so'rashi mumkin ba'zi birda yechimlarni so'rashi mumkin a ba'zi birda ikkalasini birgalikda ya'ni sizga muammo -mu berishadida bunga qanaqa yechimlar bor deb For example, what problems are caused by international tourism and how to solve them? Ya'ni xalqaro turizm orqali qanaqa muammolar -mu yuzaga keladi va ularni qanday yechsak bo'ladi bu holatda examiner critical thinking skills, ya'ni bir vaqtning o'zida ham tilda adashmagan holda to'g'ri grammatik ishlatgan holda shu darajadagi de, qiyin savoliga qay darajada javob bera de olasiz shu narsani tekshirib o'tamiz. Next one. davom etamiz keyingi slaydimizda dos and don'ts, ya'ni uh, IELTS speaking part 3 da qilishingiz kerak va qilishingiz kerak bo'lmagan ishlardan bir parchasi haqida gaplashib o'tamiz First, <coughs> Remember, there is no right or wrong answer. Bir narsani yodda tuting to'g'ri <coughs> savollar logika jihatidan qanaqadir aytaylik qolib ega bo'lgan bo'lishi mumkin ammo sizni javobingiz to'g'ri yoki noto'g'ri deb baholanmaydi bu hech qanaqa test emas aynan to'g'ri noto'g'ri faqatgina berilgan javobingizni qay darajada yetkazib bera olganingizga bog'liq ammo shu bilan birgalikda esdan chiqarishingiz kerak emaski bergan javobingiz haqiqatan logichni ya'ni savolga javob berish kerak to'g'ri noto'g'ri bu muhim emas Xo'p, bu yerdan kelib chiqadiki agar savolni tushunmasdan qanaqadir deymiz, ya'ni bog'liq bo'lmagan javob bersangiz examiner anglab yatadi savolni tushunmadingiz va bu sizga ballingizni juda yomon ta'sir qiladi. So, try to have a clear understanding of the, of the question. So, of the, of the question. shuning uchun ham savolni iloji boricha aniqroq tushunishga harakat qiling va agar savolni tushunmasangiz bittadan ekzamenerdan savolni qaytarishni so'rashni hech qachon uyalmang uh, ekzaminer sizga har qanday darajada savolni tushuntirib beradi va bu hech qanaqa bal ta'sir ko'rsatmaydi next one try to give objective as well as well subjective response ko'rsatmaydihop bu nima degani uh, ya'ni siz berayotgan fikrlaringiz iloji boricha faqatgina o'zingizni shaxsiy fikrlaringiz emas balkim jamiyatni fikrlari bo'lsa ham bu juda ham foyda beradi ya'ni uh, fikrlarni faqatgina bir tomonda emas narigi tomondan ham berib ko'ring for example um, who is more polite old people or young people ya'ni kim ko'proq odobli kattalarmi yo yoshlarmi endi bu yerda hammani har xil fikri bo'lishi mumkin siz iloji boricha faqatgina o'zingizni fikringiz emas balkim umumiy jamiyatni fikrini so, berishingiz kerak misol uchun sizning fikringizcha kattalar ko'proq hayotni ko'rganlar odobli bo'lsa balkim kimdir o'ylar yosh bolalar ko'proq odobli chunki ularga uh, tarbiyani endi berishyotgan shunga asoslangan holda faqatgina de i deman people deb fikr qo'shsangiz sizga qo'shimcha ball bo'ladi va fikringizni ko'proq yoyib bera olasiz ya'ni ko'proq language Next, don't be afraid to to ask questions to be repeated. Ya'ni, xuddi boy aytgan gapim examinerdan savolni qayta so'rashga qo'rqmang bu sizning ballingizga hech qanaqa ta'sir ko'rsatmaydi faqatgina sizga yordam beradi xolos savolni tushunmasdan unga bog'liq bo'lmagan ya'ni xato emas bog'liq bo'lmagan javob berib turib ya'ni balingizni tushirgandan ko'ra ekzamendan ozgina uyalib bo'lsa ham savolni qayta tushuntirib berishni so'raganingiz ma'qulroq okay davom etamiz demak ko'pchilik bu fikrimga qo'shilmasligi mumkin ammo IELTS speaking part 3 va writing 2 savollariga bizga faqatgina ingliz tilini o'zi kifoya qilmaydi ya'ni bu savollar to'g'ri ba'zi birlar uchun oson bo'lishi mumkin ammo hamma ham bizni maktabda yaxshi o'qimagan hammani ham aytaylik iq level bir xil emas hammani ham miyasi bir xil darzda ishlamaydi shuning uchun ham bu savollar qanaqa darajada qiyinchilik tug'dirishi mumkin Xo'p, rostini aytaylik agar oddiygina shu savollarni tarjima qilib ko'rsangiz ya'ni art uch savollarni tarjima qilib ko'rsangiz o'zbek tilida ham nafaqat ingliz tilida balkim o'zbek tilida ham ularga to'liq qanaqadir constructive berishga qiynalamiz chunki bu savollar avvaldan bizni faqatgina tilimizga emas balkim o'sha fikrlash qobiliyatimizga ham uradi shuning uchun bizani fikrlash qobiliyatimiz ya'ni ham juda ham muhim bularni aniq ekzamplni hozir quyidagi savollarda ko'rsangiz bo'ladi hop misol uchun ko'rib turganingizdek bizda hozir ikkita aniq misol bor for example the first one is having too many a positive thing for historical rst onipoitivho'p keling birinchi razбор qilamiz historical attraction o'zi nima historialn degani bu qadimiy qanaqadir yodgorliklar ko'pincha turistlar yig'iladigan shunaqa eski binolar historical inz uh, deyishadi hop biza so'rayotgan narsa endi aynan mana shu historical attractionlarda turistlar soni ko'p bo'lishi bu yaxshimi yoki yomon o'ylab ko'ring bu savolga siz qay darajada javob bera olasiz agar o'zbek tilida bu savol berilsa va endi qo'shilasizmi bunga faqatgina ingliz tili o'zi yetarlimi yo'qmi aytganmiz to'g'ri bu savollarga to'g'ri yo noto'g'ri javob yo'q ammo хотя bi shu savolga bog'liq javob berishingiz uchun ham savolni yaxshilab tushunishingiz kerak va qanaqa darajada fikrlashga ega bo'lishingiz kerakne aytaylik is service better in in large shops or in small servicesmal hop servis service bu xizmat ko'rsatish ya'ni xizmat ko'rsatish katta do'konlarda yaxshimi yoki kichkina do'konlarda yaxshimi buni birinchi o'rind taqqoslashga birinchi o'rinda hammada har xil fikr bo'ladi kimdir aytishi mumkin çik -çik kichkina shopla yaxshi chunki u yerda ular yaqinda ochilgan ular aytaylik raqobatbardosh bo'lish uchun iloji boricha yaxshiroq servis ko'rsatadi ammo bir vaqtni o'zida kimdir aytishi mumkin katta shok qi'ladi chunki ular ancha vaqtdan beri ishlaydi ularni aytaylik experience aytaylikkattaroq va u yerdag ishlayotgan xodimlar ham qanaqadir kriteriya bo'yicha olinadi shuning uchun u yerda servis yaxshiroq deyishi mumkin bu yerda hammada har xil fikr bo'ladi ammo aniq bir marketing haqida yoki aytaylik shoplar haqida fikrga ega bo'lmasdan turib bu haqida bir bro ya'ni yaxshilab tushuncha beradigan languagesni ko'rsata oladigan respons berishga qiynalasiz chunki birinchi o'rinda sizni vazifangiz berilgan javobga to'liq language bilan <coughs> ya'ni to'liq ingliz uh, tilini ishlatgan holda javob berishingiz kerak uh, qancha javobingiz sodda bo'lsa shunchalik siz tilni ishlatishga qiynalib qolishingiz mumkin çün, shuning uchun qancha javobingiz kuchliroq bo'lsa shuncha tilni yaxshiroq ishlatasiz endi asosiy qismiga kelamiz ho'p qanaqa qilib shu kabi savollarga javob berib ideya to'xtamasdan kelishga hamda fikrlash qobiliyatimizni yangi уrovenga chiqarsak bo'ladi bu haqida siz bilan hozir gaplashib o'tamiz ya'ni finalniy qismimiz sorsga yetib keldik ya'ni bu kabi kitoblar juda ham ko'p bulardan bittasini man bugun sizga misol tariqasida beraman va qisqa tushuntirib o'taman hop bu kitobni nomi i pekig makimizer yetarlicha eski kitob ammo bu kitob aynan bir format uchun emas aynan bir savollar uchungina o'qiymiz boshqa aytilgan gaplariga unchalik ham qo'shilmayman ammo aynan savollarni qiyinchiligi bu savollar sizni fikrlashga undashligi uchun ham bu kitobga qaytamiz Xo'p. hard training easy in the thewo ya'ni shug'ullangan vaqtda qiynalsangiz demak urushni o'zida bemalol yengil gaplasha olasiz bu degani xuddi shu bizda agar shug'ullanayotgan tayyorlanyotgan vaqtingizda qiyin savollar bilan shug'ullansangiz bu qiyin savollarni ko'rib ularga javob bera olsangiz speaking part kelayotgan savollar sizni unchalik ham qiynamaydi ho'p eng qiziq joyi bu kitobni manga yoqadigan eng joyini sizga ko'rsataman hozir ho'p aynan mana shu part uch qismida bizada yuzta topik bor ya'ni yuzta mavzu bor mana shu yuzta mavzuni har bittasida bizga yetarlicha savollar berishgan ho'p endi bu savollarga siz to'g'ridan to'g'ri javob berishingizga qiynalasiz o'shaning uchun sizga tushuncha tariqasida qisqa tekstlar ham berilgan ya'ni tekstni o'qiysiz tekstni o'qigan holda bu mavzular haqida qisqa tushuncha olasiz va bu savollarga javob berishingiz ancha yaxshi bo'ladi shu tariqa agar siz yuzta topikdan hammasini ko'rib chiqadigan bo'lsangiz fikrlash darajangiz shunaqangi o'sadi to'g'ri bu savollar sizga pi to'g'ridan to'g'ri tushmasa ham Uh, bu savollardan olgan tushunchalaringiz ya'ni bu savollarga javob berib taylanib olgan tushunchalaringiz orqali siz u savollarni ya'ni bundan osonroq savollarni bemalol hech bir qanaqadir uh, qiynalishsiz ideya topib javob bera olasiz <laughs> bu kabi sourslarimiz juda ham ko'p sizga shu ushbu kitob foyda beradi degan umiddaman o'tgan asrimizni esdan chiqarmang omad